Ne oyun biz kutulmagan deyip oldu albatta. Natija qoniqarsiz. Nur raqib jamoasi himoyaga yaxshi e'tibor qaratdi. Bizga deyarli imkoniyat bermadi. İkkita bo'limda bir martadan darvozamizga yaqin borishdi, ikkalasi ham xavfli bo'ldi, bittasi qarshi hujumlarda gol o'tkazib yubordik. Albatta bu juda ham og'ir. Lekin biz bundan oldingi o'yinlarda ham ko'p ochko yo'qotganimiz va o'sha jadvalga ta'sir qilib turibdi. Lekin bitta o'yinimiz bor, albatta buni oxirigacha yetkazamiz. Men o'ylaymanki, umumiy o'ladigan bo'lsak, mavsum biz uchun yomon o'tmadi. Lekin oxirgi o'yinga e'tibor qaratib, oxirigacha kurashamiz, ozgina imkoniyatimiz. Imkoniyatimiz albatta kamayib ketdi bugungi o'yindan keyin. O'zi oxirgi o'sha kubok o'yinidan keyin, g'alabamizdan keyin yigitlarda ruhiy tarafdan ham, jismoniy tarafdan ham o'sha tayyorgarligimiz me'yorida emasligi o'sha oxirgi ikkita o'yinda ko'rindi. Men o'ylaymanki, mana shu sabablar bugun mag'lubiyatga uchradik. Dastlab 7 o'yinda o'z uyida durang o'ynagan ekan. O'tgan mavsumda ham bunaqa holat statistika bo'lmagan. Bugun nasabda o'sish bo'lgan bo'lsa, bolalar bir-biriga o'rgangan bo'lsa, nimani hisobiga duranglar ko'payib ketdi deb hisoblaysiz? Nu ko'pchiliklar, jurnalistlar ba'zida bizani uydagi o'yinlarimizga ko'proq e'tibor qaratyapti-yu, lekin hech biri o'sha safardagi uyda devorlar ham yordam beradi. Yo'q, devorlar emas. Hozir sizga men o'sha qarshi savol beryapman. Hech kim eslamayapti nimagadir biz safarda eng yaxshi mavsumimizni o'tkazganimizni. Lekin faqat o'sha bu tarafimizni gapiryapti. Albatta, bunga bir necha sabablar bor. Oldin ham aytganman. Biz bilan o'ynagan jamoalar o'sha bizning maydonimizda ko'proq himoyaga o'yin e'tiborni qaratadi. O'sha uchun bizda oldin ham aytganman, individual harakat bilan o'yin taqdirini hal qiladigan o'yinchilar yo'q. O'sha uchun biz har doim qiynalib kelganmiz. Bu narsa bugungi o'yinda ham ko'rinib qoldi. Qanchalik hujum qilmaylik, o'sha vaziyatlarni yaratib beradigan yo vaziyatlarga nuqta qo'yadigan o'yinchi bizda muammo borligi bugungi o'yinda ham amin bo'ldik. Bugungi o'yinda hakamlarni, ayniqsa birinchi taymdagi harakatlari bolalarni ruhiy sindirishga ta'sir qildi deb o'ylaysizmi? Yo'q, o'ylamayman. Menimcha bilmadim. Endi bu haqida oldin ham gapirib ko'p aytganmiz-u, lekin bugungi o'yinda hakamlar emas, balki o'zimiz vaziyatni yaratishda o'zimizda kuch ham yoki ruhiy tayyorgarlik ham bo'lmagandir. Lekin yigitlarga hech qanaqa e'tiroz yo'q, qanchalik og'ir bo'lmasin, qanchalik o'yinlarni ko'p o'tkazmasin, bugungi o'yinda juda ham xohlashdi o'sha o'zimiz tarafga g'alabani og'darishga. Afsuski, o'sha tavakkal qilganimizdan keyin qarshi hujumda gol o'tkazishga majbur bo'ldik. Nasafni yutish baribir ham yoqimli. Masalan, bugun Neftchi g'alaba qozongani bilan uni turnir jadvalidagi o'rniga deyarli ta'sir qilmaydi. Bugun Neftchidan ko'ra Nasafga ko'proq ochko kerak edi. O'rtada oxirgi o'yinlarda shunday gap-so'zlar bo'lib qoldi, muhokamalarga sabab bo'ldi. Nasafni mag'lub etgan jamoaga moddiy mukofotlar ham va'da qilingani haqida. Bu tarqalgan gap-so'zlarga siz qanday munosabatdasiz? Sizga yetib keldimi? Buni hech yomon tarafi yo'q. Bizga ham bu narsalar aniq bilmaymiz, hech kimni kimga qancha motivatsiya berganligini, lekin uzoqlardan biz ham eshityapmiz. O'sha uchun jamoalar oldin ham bu narsaga sizlarga aytib o'tgan edim. Jamoalar bizga qarshi ikki karra ko'proq kuch bilan, motivatsiya bilan o'ynayapti. Ko'proq o'sha biz ochko yo'qotishimizni o'ylab ko'proq o'ynayapti. Bu narsa balki bordir, lekin buni aniq bilmaganim uchun bir fikr bildira olmayman. Rahmat. Sağ ol. Rahmat. Sağ ol. Rahmat.